alloh subhanava taolo kufrni nihoyatda qur'oni karimda qattiq qoralagan bu ishni daxshatli ekanligini anglash uchun alloh taolo qur'onda kufr unga bog'liq narsalarni kofirlarni tortadigan jazolarini hammasini qo'shib uch yuz o'n bir dona oyatda zikr qilgan eng ko'p qur'onda zikr qilingan masalalardan biri kufr masalasi kofirlarni sifatlari kufr nima ekanligi ularni jazosi do'zaxdagi kuyishi hammasini demak zikr qilingan oyatlarni ulamolarimiz sanab chiqsa uch yuz o'n bitta oyat chiqqan mana bu olloh taolo bu ulkan gunohga o'zining kitobida qanchalik e'tibor berganligini ko'rsatadi ana shunday oyatlardan birida alloh taolo aytadi azu billahi mina bismillahi rohmanir rohiym <Gülüş> kofir bo'lganlar va bizni oyatlarimizni yolg'onga chiqarganlar ular do'zax sohiblari do'zaxni egalaridir va unda abadiy qoladilar chiqishdan umidi yo'q boshqa gunohlarni qilganlar iymoni bo'lsa zarracha bo'lsa ham iymoni bo'lsa gunohiga yarasha jazosini tortgandan keyin do'zaxdan chiqishini olloh o'zi demak ta'minlaydi lekin kufr bilan ketganni do'zaxdan chiqishiga hech qanaqa umid yo'q chunki hamma oyatlarda shunga o'xshab ularni abadiy qolishlari aytilgan